Assalomu alaykum, sizlar bilan Niki Minecraft akalar. Bu YouTube kanal yangi ochilgan, shuning uchun sizlardan like va podpiskani bosib qo'yishingizni so'rab qolaman. Bizni o'yinimiz boshlandi. Random joyda paydo bo'ldik, ya'ni o'rmonda. Birinchi shaharlarni daraxt gaplash. Короче, bu kanal yangi kanal. Eng qiziqarlisi ham eng zo'r videolar ham shu yerda akalar. Muhimi like va podpiskani ayamasdan bosib qo'yinglar. Просто tekin ku akalar. Давай, ozgina qol, давай. Bermayman deyapti akalar. Mayli. Siz o'ylashingiz mumkin, hozir bu bola просто выживание qiladi deb. Yo'q. Meni maqsadim просто obsidian qo'limga olish. Maqsadim shu akalar. Mana. Aslo bu o'yinboz boshlandi, zerikarli, nimadirlar deb o'ylashlar mumkin. Lekin emas. Hozir men o'ylashlar mumkin. Hozir bu zerikarli kontent oladi. Kerak emas, chiqib ketaman deb o'ylamanglar. Сразу yerda kirib ketdi. Bo'ldi, ketdik mana уже. Shaxta paydo bo'lsa o'z tagimda. Wow, kamida 20 mil omadim ketadi-yu. Agar kimda kam men bilan birga va ularni video moqchi bo'ladigan bo'lsa, marhamat bilan 50 ta bo'lsak, Minecraft'ni haqiqiy versiyasini kuchaytiramiz deb menda. Haqiqiy versiyasini sotib olib o'ynaymiz. Faqat 50 ta bo'lishimiz shart. Va 100 ta bo'lsak, men jonli efirda qilib yuzimni ko'rsataman akalar. Hozir eng qiziqarli joyi kechqurun bo'ladi. Chunki bu Minecraft'da eng yomon narsa bu moblar. Agar men hozir bu Minecraft'da qizil narsani ko'radigan bo'lsam, video tugaydi. Shuning uchun qizil narsani ko'rmaslikka harakat qilamiz. Yaxshi. Ko'mir topdik. Просто yerda kavlaymiz. Temir. Bilan omadliman akalar. Bu hayot qiynar insonni. Mana qilay hech kim bosmasa videoga like'ni. Iltimos bitta like bosib qo'ying akalar. Mana qanday topib oldim shaxtalar. Qo'shqanachi balli. Mana topdim suvli konni. Endi chiqaman tepaga nimadir. Temir topib yurar ekanman-da. Befoyda ishlarni qilar ekanman-da. Qana boshladik. Yo'lni ko'rsak, video tugar shu anda yo'q. Masalan, bo'lishi mumkin shu anda yo'q. Gap qolar videoyimiz shu anda yo'q. Shu anda yo'q. Gap qolar videoyimiz. Shu anda yo'q. Voy jonim. Agar shu videoga 10 ta like keyin 5 ta podpischik yig'iladigan bo'lsa kanalga, komandamizga bir kishi olamiz. Ya'ni uni men tanlab olaman. Bitta zo'r Minecraft'da oshnam bor. O'shani Minecraft'ga qo'shamiz. Faqat 5 ta podpischik 10 ta like bo'lsa shu videoga, kommentariyani ayamasdan bosaverasizlar. Iltimos sizlardan videoga like va podpiska bosib qo'yishni unutmanglar. Wow. Men hozir urg'uncha chiqib qolishdan qo'rqyapman.
Nimaga deydigan bo'lsak, o'rgimchak ko'zi qizil rangda ekanlar. Videoni maksimal foto o'ylagan aytib, bu zo'r video ekanki, farqli o'zlar fikringni kommentariyga so'zlasizlar, yomon bilasizlar. Kommentariyga yozib qo'llab-quvvatlab qo'yinglar akalar. Bu biz uchun katta motivatsiya bo'ladi akalar. I'll do anything, I'll do whatever Hatta it takes to. Tavakkalni enasi kelib ketdik. Voy, ana lava. Ye, qizil narsa topdik. Ye, ro'shamatimiz. Ye. Taturgan bir bittaman, o'taturinglar. Ammo ketmasam bo'lmaydi endi. Video shu joyda to'xtar ekan. Nima qilamiz akalar? Qizil narsani ko'rdik. Endi nima bo'ladi akalar? Yo'q bo'ladi. Narsani ko'rdik. Qo'li qorin turgan omadim desana. Nimaga tushdim? Voy. Hozir. Gap borda. Qizim bor, o'g'lim bor, o'ylab gapirgan. Mana shu haromi. Biz videomiz yakunlanishiga sababchi bo'lgan mana shu videomiz assalomu alaykum. Sizga ham ichib qo'ydim agar bittadan sabab hozirman texnologiya olmos topishim mumkin. Yo-moyo. Ularni o'qiyapti. Qayerda edi? Yo'qotdi. Düşmeyelim. Geç temirle kızıplar zor şıklandı. Yaşlanmadı. Meydanda 1, 2, 3, 4. Sonra bulan 5. 5 nasıl çıkmadı? En son bildiğimiz. Şu taraftan 1, 2, 3, 4, 5. Pastan çıkıp barışı mümkün doğru mu? Yok zonda ne çıkkani? Ya bu benim okşamadı. Çıkıp barışı mümkün kareyler. Biz videomuzu yaklaşımız şart hazır. Çünkü kızıl narsalarını görürsek oyun tugaydiganimiz var. Bunlar videonu yaklaşım şart akalar. Akılımızdan bo'lmaydi. Agar uzunroq video chiqarim desanglar 10 ta like bersanglar, zo'r xursand bo'lardim. Men sizga hozir IQ'ni location ko'rsataman. Bye bye deb beraman. Having nightmares where everything black. I'll be right back. Steady smoking out and then I make a new track. Aşağıdenge. Ya, mayda suv bor ekanmi? Ya, ana bo'lmasam qaraylik-da. Mana zo'r life hack apasini ko'rsataman. Hop. Mana bu suv. Mana bu sidiyasi ekan. Mana endi shuni kabi olmaymiz, chunki olmaslik kirganimiz yo'q ekanlar. Shu joyda videoni yuklaymiz. Sababi bizni xullas videoni yuklashimizga bo'lgan bitta
narsa u orqamizda turgan qo'ziqorin bo'ldi. Agar bu qo'ziqorin bo'lmaganda videoni akalar davom ettirgan bo'lardik. Agar video qabul bo'lsa, shu qo'ziqorincha bilan videoni tugatamiz. Hayır.